Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlariga Sport News informatsion dasturi bugungi dasturimizda. So'nggi kunlarda Qatarda bo'lib o'tayotgan Osiyo chempionatida milliy terma jamoamizni guruh bosqichidan o'tib, bugun 30-yanvar kuni 16:30 da Tailand bilan to'qnash kelish haqida ko'pchilik futbol muxlislarini xabari bor. Ushbu Qatarda bo'lib o'tayotgan chempionatda qo'shni davlat bo'lmish qardoshlarimizdan biri bo'lgan Tojikiston jamoasi o'z guruhidan omadli tarzda o'tgan holatda 1/8 finalida Birlashgan Arab Amirligini penalti seriyasida ishonchli tarzda g'alaba qozonishib ulardan ustun kelishdi. Eng qo'rqinchlisi Tojikiston o'ziga yangi tarix ochayotgan bir vaqtda O'zbekiston bo'lmish qardosh xalqini unutmagan holatda ularning ham bayrog'ini o'z yelkalarida ko'tarib birga stadion uzra aylantirishdi. Biz Tojikiston milliy terma jamoasiga omad tilab qolamiz va bugungi o'yinda milliy terma jamoamiz a'zolariga Tailand ustidan ishonchli g'alaba qozonishini tilagan holatda O'zbekiston milliy terma jamoasini taxminiy tarkibi bilan tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Bizning fikrimizcha O'zbekiston milliy terma jamoasi Osiyo Kubogining nimchorak finalda Tailandga qarshi maydonga tushishini hamma biladi. Ayrim ekspertlarning fikriga ko'ra, O'zbekiston milliy terma jamoasining taxminiy tarkibi shunday olgan. Darvozabon O'tkir Yusupov, himoyachilar Zafar Murod Abdurahmatov, Abduqodir Husanov, Umar Eshmurodov, Rustam Ashurmatov, Farrux Sayfiyev. Tailand yarim himoyachilari esa Otabek Shukurov, Odiljon Hamrabekov. Hujum uchligini esa Abbosbek Fayzullayev, Oston Urunov hamda Jaloliddin Masharipov egallashi taxmin qilinmoqda. Mayli, bugungi o'yinda biz milliy terma jamoamizga O'zbekiston shanini yaxshi himoya qilishini va ularga omad kulib boqishini, bugungi g'alabani esa O'zbekiston Respublikasi birinchi prezidentining xotirasiga bag'ishlashlarini tilagan holatda, ya'ni bugun O'zbekiston Respublikasi birinchi prezidentining tavallud kuni. Ushbu kunda biz O'zbekiston milliy terma jamoasiga omad tilab qolamiz. Yigitlar, sizlarga ishonamiz. Biz sizlar bilan birgamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sport News kanalidan uzoqlashmang.